500 mingta bo'ldi. O'l, mana harf yana 600 mingta bo'pti deb o'ylayotgan bo'lsanglar, afsuski, ha. 700 mingta bo'ldi. 800 mingta bo'ldi. 900 mingta bo'ldi. Ha, mana qasdan topdim endi. 900 mingta bo'ldik. Va nihoyat buni pensiyaga chiqaramiz. Men bu videoni Rossiyada oxirgi kunimda olyapman. O'zbekistonga borganda qo'yaman. To'shni O'zbekistonda bo'laman. Sen endi pensiyaga chiqding. Endi buni bu yog'iga biz boshqacha nishonlaymiz. Endi buni bu yog'iga to'shni uzoq-uzoqdan nishonlaymiz, chunki kim qo'yibdi har 4 kunda 1 million bo'lishi. Xullas, 900 mingtaga yetib keldik. Va nihoyat va bu 6 oy muddat ichida. Hammanglarga rahmat aytaman to'g'risi, chunki juda endi ko'pchilik uzoqda erishadigan narsaga biz hem mehnatimiz, balki endi omad to'shni, balki emas, to'shni omad kelganidan ham shunaqa erta erishdik. Hammanglarga rahmat. Yer yuzi xalqi nomidan o'zimga baxt tilayman. Sizlarga ham mayli baxt tilayman.